Ve kança oldu şu? $132.500 so'm bo'lib qoldi. 132.500 so'm. Qancha oldu? 55 ta. Qanchadan bo'ldi to'shonda? 55 dan, 255 dan ketdi. Живой веске. 255 so'm oldu onlar. Kaç lira? 70. Evet, 476 kilogram çıktı toğanlar. 255 so'mdan satıldı. Emni üçün? Oşu parmak o'g'irlik kezde, başını kırsık jetelek kezde. Assalomu alaykum to'g'anlar. Bizning kanalning ko'ruvchilari. Bugun Jahon ovqatdagi To'rpoq bozorida tortamiz, buyursa. Bugun 29 mart bo'lib qoldi. Qancha deysan bo'lsa? Qancha ekan bo'lsa? 35 ming so'm. 35 ming so'm deydi. Kim beradi ana? Men beraman. Qanchaga chiqdi shu bo'lsa? 47 ming. 7,5 bo'ldi. 47,5. Qancha oldu aka? Qo'yver. Berberganingizni ayting shunaqa. 59.500 ga so'rayapti, bermadi. Bir yaş ha? Bir yaş. Yaxshi. Tak. Qanchadan bo'ldi aka bular? 47 oldu bundan. Ne oldu? 47 ming so'm to'g'ri. Bir yaş bo'lib qolibdir. Qaysi bo'ldi? Qaysiga qancha verdingiz? 47. Şu taraftan Nima o? buna. Ya onda arzlaşmayın ki. 47 ming so'm to'g'ri buna. Macedo'dagi to'g'rilar bol bo'ldi. Sizlarga realdi bolalar tartib ko'rsatamiz. Aldı sorsanız o'g'itlar olmaydi. Shu torpoq qancha ekan, taqsir? Bunavi Ha, 60. 60 ming. 60. 60 ming so'm. Shu qancha so'radi aka Allohga? Qancha so'radi? 35 ming kami. 35 ming. Kemi var deydi ona. Tak, Najat'tan da ko'raveraylar to'g'rilar. Torpoqlar qanchadan torpoqlar? 20 ming so'mdan. Erkek ha bular? Erkek. Assalomu alaykum, siz torpaq bera qarasangiz. Qanchadan torpoqlar aka? 25 ming so'mdan. Urg'acha bular ha? Urg'ach torpoqlar. 25 mingdan. Shuni qanchaga sotmadingiz? 16 ga sotmadim. 16 ga. Buni-chi? Suraylik. Bu qanchada otasiz? 28 ming to'g'rilar. Urg'ach torpoqlar. Sizniki qancha ekan? 25 kami var. 25 kemi bor. So'ragani qancha so'radi? So'ragani biri 20 so'radi, biri 19 so'radi. Daha biri 18 so'radi. 8. Kim haklı so'radi? Qaysi yemedi? Do'stovi, qancha oldi taqsir? 97.
97 ming to'g'anlar. Torpoq erkek. Qancha oldu shular? Ya boğazlar qancha oldu? Aytmadi boğazını. Aldın ara oşanda? Qancha satmadın? 24 ga sotmadik. Urvochkani? Qacha? 24 ming to'g'anlar. Mana to'g'anlar. Tak, mana yerda sotilgan o'xshaydi. Ya qaysi sotildi akalar? Qaysi sotildi? Qancha sotildi shu? 150 dan tort berildi. Живой веска. Живой веска 250 so'mdan to'g'anlar. Жақсы сатылды. Так, мынаga urg'och. Qaysi bo'ldi? Oqmi? Qancha berdi? 25. Bor baraka. 25 ming urg'och. Tak. Hoş. Assalomu alaykum. Qanchadan bular aka? 40'dan. Qaysi telekanal? Bu Do'stov kanalı. 40 ming so'mdan to'g'anlar. Men tartma. Ha, bo'ldi. Torpoq qancha berdi torpoqqa? 16.700. 16.700 urg'ochkani? Qancha berib qo'ydi? Qancha berishdi? 20 ming. 25. 25 ming urg'ochi. Yirmi besh ming so'mlar. Qanchadan torpoqlar aka? 40'tan mı? Qanchadan so'radi ham shularda? Ko'koni 66 ming. Yaxshi so'rabdi. Ya bu kısır mı? Kısır. Kısır. Qancha ekan ama? 55 deyapmiz. 55 ming. So'ragani qancha oldi? 45. 45 ming. Bir yaş ha? Nasıl bir yaşam? Bir yaş to'g'ri. Yaxshi aka, sog'ligingiz bersin ha. Nega bo'lmadi? 30 ga bo'ladimi? Qancha? 100 ming ish beradi. 30 ga bo'ladimi? Qancha bo'ladi? Urushmoqlar. Hech kim deydi. 100 ming kam bor dedi. Hisob qilaydi. 35 ming kam bor ekan. 30 ga 35 ming ha? 35 ming kam bor. 35 ming kim var dedi onlar. Qancha so'radi endi? Realniy bahsi. 35 ming odam 35 ga berdim. Ha. Yaxshi. Bormi? Bormi? Hozirdan olingan bolarni. Torpoq qancha oldi? 20 ming berdim. Ya qancha oldi aka shu torpoq? Qancha deysan bu? 25 ming. Tak, bunaqa. Ya sotuldi shu? Sotuldi. Qancha oldi? 117 ming. 117 ming. Qaysi? Ne oldu? Qanchaga chiqdi? 113. 113 ming to'g'anlar. Cho'ng bo'ldi.
Yok emas, bor. Aha. Tort, bu cevap foyda qilasiz, kuching bersa. Bitta qoldi, arzon sotamiz. Qancha desam arzoni? To'qson. Qancha dedin onu? 77 ga berdim o'sha bolaga, sotdim. Ha, sotildi doğru. Bir yaşam var. Ey, yo'q, aka, ey. Qo'rqdim. Ey, unda olsang ham to'la berib qo'ysam, bu kerak bo'ladi. Yes, güzel. Ya kulağacın kaça oldu kulağacın? Taksir. Kulağacın kaça oldu? 51 mi? 51 mi? Ya bu boğaz emes mi bu lan? Boğaz'a gene kalanız. Tuğanlar sizlerle bu çıkarılışta Dosto YouTube kanalı oldu. Video yoqib qolmasa like, kommentariy so'z qoldiringizlar.